Farg'onada 45 yoshli taksi haydovchisini vahshiylarcha o'ldirganlikda gumonlangan 4 nafar fuqaro qo'lga olindi. Ulardan 3 nafari balog'atga yetmagan yoshlar, ya'ni eng kattasining yoshi 18da, 2 nafarniki 17da va biri 16 yoshda. Bu haqda Bosh prokuratura matbuot xizmati ma'lum qildi. Unga ko'ra, 20-iyulga o'tar kechasi spirtli ichimlik ichib olgan o'smirlar taksi chaqirishgan va Quva tumaniga eltib qo'yishni aytishgan. Manzilga yetib borgandan so'ng ulardan biri o'zi bilan olib kelgan o'tkir tig'li jism bilan haydovchining o'ng bo'yin qismiga urgan. Shundan so'ng qolgan o'smirlar ham urib, tan jarohati yetkazishgan va haydovchini o'sha yerda hushsiz holda qoldirib, uyali telefonini olib ketishdi. So'ng Nexia rusumli avtomashinani boshqarib, Farg'ona shahri Qirguli mavzusiga olib kelib, ko'chada qoldirishgan. Olib borilgan tezkor qidiruv tadbiri davomida gumon qilinuvchilarining yashirinib yurgan joyi aniqlanib, jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari tomonidan ushlangan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Farg'ona viloyat prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-chi qasddan odam o'ldirish va 164-chi bosqinchilik moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilyapti.